Salam sizge yürek doğruyum. Davramız geyirirgen dostlar, köksümüzge kolunuz koyup, deyimiz sizge, hoş gelipsizler. Assalamu aleyküm hürmetli okutucular, hamda davramız mehmonlar. Yangi Uzbekiston, yangicha dünya karış mavzusunda taşkil etilgen Mangu Hilpraptur bayrağı deb nomlangan bayrağımızın 29 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan konsert dasturimizga xush kelibsizlar. Har qanday davlat suverenlik ma'nosiga ega bo'lishi uchun uning muqaddas timsollari, bayrog'i, yerdi, madhiyasi va milliy valyutasiga ega bo'lishi lozim. Bu muqaddas timsollar mamlakatning milliy bayramlarida, davlatlar aro yuqori martabali tashriflarida, O'zbekiston sportchilarining xalqaro musobaqalarda g'oliblik shohsupasiga chiqqanlarida ko'tariladi va yangraydi. Bu muqaddas timsollardan biri O'zbekiston Respublikasining davlat bayrog'i to'g'risidagi qonun 1991-yil 18-noyabrda O'zbekiston Respublikasi Oliy Kengashining navbatdan tashqari 7-chi sessiyasida qabul qilingan. Davlat bayrog'i xalqning shon-sharafi, g'ururi. Bayroqni qadrlash va e'zozlash o'z mamlakatiga va shaxsan o'ziga bo'lgan ishonchni mustahkamlash demakdir. Maktabimizning iqtidorli va istidodli o'quvchilari ham bir qancha xalqaro tanlovlarda Respublika tanlovlarida qatnashib, faxrli o'rinlarni va Grand-Prix sovrindorlari bo'lib kelmoqda. Jumladan, 2018-yil may oyida san'at yo'nalishi Respublika tanlovida Amir va Zarina 3-chi darajali diplom bilan, Toshkent shahrida bo'lib o'tgan Iste'dod xalqaro tanlovida fortepiano sinfi o'quvchisi Nodirov Shodlik diplom bilan taqdirlandi. 2019-yil Belarusiyaning Mogilyov viloyatida bo'lib o'tgan Zolotaya Petyolka xalqaro festivalida tasviriy san'at sinfi o'quvchisi Erkinov Suhrob Gran-Pri sovrindori. Amaliy san'at sinfi o'quvchisi Nurmatova Nozima 2-chi darajali diplom bilan. Estrada xonandaligi sinfi o'quvchisi Muhammadiyeva Mahliyo diplom bilan taqdirlandilar. Shu yil Rossiyaning Sankt-Peterburg shahrida bo'lib o'tgan Zolota Osin xalqaro ko'rik tanlovida tasviriy san'at sinfi o'quvchisi Rusakulov Kamron 2-chi darajali diplom bilan. Toshkent shahrida bo'lib o'tgan Open Asia xalqaro ko'rik tanlovida xaligrafiya sinfi o'quvchisi Akramova Yodgora 2-chi darajali diplom bilan. Chang sinfi o'quvchisi Rahmonova Mehriniso esa 3-chi darajali diplomlar bilan taqdirlandilar. Toshkent shahrida bo'lib o'tgan yil o'quvchisi ko'rik tanlovida tasviriy san'at sinfi o'quvchisi Kobelova Muhayyo respublika bosqichida qatnashib, 2-chi darajali diplomlar bilan taqdirlandi. 2020-yil pandemiya vaqtida ham o'quvchilarimiz bir qancha ko'rik tanlovlarda qatnashib, 26'ta 1-chi, 2-chi va 3-chi darajali diplomlar bilan taqdirlandilar. Bu albatta tumanimiz hokimi Muzaffar Yazdonqulovichning biz yoshlarga yaratib berayotgan imkoniyatlaridan deb bilamiz. Endigi navbat xayoliy qiz kuyi ijro etadi. 34-chi son bolalar musiqa va san'at maktabi o'quvchilarining orkestr jamoasi. Marhamat, tinglab tomosha qilingizlar.
mehri bor. Bayroq, olqishlar, olqishlar, munavvar tongni o'magan hilpirab turib, dil qarang. Bu ko'z termiltirgan jumla jahonni yurtim bayrog'ida. Porlar to'lqin rang, azizim sen haqda yana neydi? Bulutlar to'ldirsin yashil bog'ingni, kelajak avlodlar bizlardan keyin hilpiratib yursin hur bayrog'ingni. Bayroq, vatanim shoh shuhrati, salohiyat qudrati, mustaqillik nusrati aks etgan bayrog'imda, bayrog'im ko'z qarog'imda, ranglarining ma'nosi, xalqning shoh shuhrati, shoh shuhrati aks etgan bayrog'imda, bayrog'im ko'z qarog'imda. Qalbimiz to'la surur, dunyo yurt tuprog'i, hilpirab turar mag'rur O'zbekiston bayrog'i. Rangi hayot misoli, yulduzlar hilori, mustaqillik timsoli O'zbekiston bayrog'i. G'urur, sharaf, shonimsan, iftixorim bayrog'im, jonim ichra jonimsan, nomus orim bayrog'im, dilda faxrim, quvonchim, kelajakka ishonchim, qanotim ham tayanchim, dilda borim bayrog'im. Tinsan saxiy onaga, bir maromda aylanar ramzi porloq hur bayroq, bir davlikka chorlaydi peshtoqda oy yulduz, kecha kunduz porlaydi. Sen de
Epizod ijrosida Biyi gül termasi.
Thank you.
namalari dutorchi qizlar ansambli ijrosida. Thank you.
Köy doyuracılar ansambli icrasıda.
Vatan kadri teatr sinfi o'quvchilari ijrosida. Marhamat. Assalomu alaykum xolajon. Va alaykum assalom bolam. Bashorat o'g'lim chempion bo'lib keldi. Tabriklayman bolam, tabriklayman. Xolajon, Sherzod o'rtog'im ham yaxshi yuribdimi? U har doim harbiy bo'lishni orzu qilardi. Orzusiga yetishgandi. Ih, bolam, men ham do'stingni kutyapman-da. Xudo xohlasa kelib qoladi. Voy, Sherzodjon bolam, qaytdingmi bolam? Ah, qaytdim. Yo'q, qaytdim. Onay bo'lmay, men qulay bolam, men qulay. Oyjon, meni kechiring. Seni shunday ko'rguncha men qulay, men. Sherzodjon, do'stim, nima bo'ldi senga? Bolam, o'g'lim qamoqdan qaytdi. Voy, qutta, xudo xohlasa yaxshi bo'lib keladi, kelibdi-ku. Rahmat, dukonajon, rahmat. Oyijon, boshim egik, yuzim qora, g'ururim toptalgan, yolg'onlarga ishonib, vatanni sotgan, men oqpadar o'g'lingizni kechiring, onajon. Sizga rahmat emas, la'nat olib kelgan o'g'lingizni kechiring, onajon. Hammasiga aybdor, men bolam, men senga tarbiya berolmadim. Men gunohkorni kechir, bolam. Kechir, bizni esa xalqim kechirsin. Seni gunohingdan o'tgan davlat, mana shu porlab turgan bayroq kechirsin. Egilgan boshni qilich kesmaydi bolam, kechirim so'ra, kechirim so'ra. Qadari buzrukvorim, onajonim, davlatim, xalqim, meni kechiring. Ozod yurtning burgunlari sor bo'ladi. Sor burgunning qanotlari or bo'ladi. Diyonatli yigitga baxt yor bo'ladi. Adashganni kechiradi o'zbek xalqim. Yigitgan bosh qilichlarga to'g'ri bo'lmas. Adolatning bo'yi sira to'g'ri bo'lmas. Zog' qoladi zog'ligicha qumri bo'lmas. Adashganni kechiradi o'zbek xalqim. Xatolaring anglamasang kech bo'ladi. Kimki nomard balolarga duch bo'ladi, o'zga yurtdan topilganda puch bo'ladi. Adashganni kechiradi o'zbek xalqim. Yo'qsa ko'zing ochiq turib ko'r bo'lasan. Ota-onang manglayiga sho'r bo'lasan, jon otaring qay tuproqda xor bo'lasan. Adashganni kechiradi o'zbek xalqim. Nasib
izib qo'yar polvonlari, adashganni kechiradi o'zbek xalqim. Biz barchamiz qarindoshmiz, qosh u ko'zdik, dunyoga bog' tarixina, kim bor bizdik? Qo'yar sari yo'l olmoqda hazrat o'zbek. Adashganni kechiradi o'zbek xalqim. Estrada çalgı okuyucuları icrasında. Estrada xonandaligi sinfi o'quvchilari Xolmurodov Azizbek, Xonnazar va Gulchiroy ijrosida. Thank you.
fortepiyanino sınıfı okulcusu Nodir Şodik icrası. Thank you.
alaykum, hurmatli paxtachi ahli, hurmatli opa singillar. Mana shu 34-chi musiqa maktabini aziz o'quvchilari, ustozlar, assalomu alaykum hammalaringizga. Bayramlar muborak bo'lsin deyman. Eng avval. Qaraylar, ko'z tegmasin. O'zbek diyorida bayramlar ko'p. Juda ham ko'p bayramlar. Bayramlar ustiga bayram bo'lib, mana bugun qaraylar, Alloh nasib etib O'zbekiston bayrog'i qabul qilinganligi munosabati bilan mana shunday bir chiroyli tadbir tashkil etilibdi. Tashkilotchilarga ham rahmat aytamiz. Shuncha tomoshabinlarni zeriktirmay chiroyli konsert dasturi tayyorlashibdi. Bu yerda o'tirib o'zimiz ham xursand bo'lib, mazza qilib tomosha qilib turibmiz. Endi bitta narsaki, mana shunchalik qilingan mehnatlarni albatta bu samarasi o'z nashidasini beradi, Xudo xolasi nasib etsa. Qaraylar, mana hozirgi paytga kelib yurtboshimiz tomonidan juda ko'p islohotlar bo'lib, juda ko'p yoshlarga imkoniyatlar berilyapti. Ana shu imkoniyatlardan yoshlarga murojaat qilardimki, unumli foydalaninglar. Bizi davrimizda bo'lmagan. Bizi davrimizda deganimda hayron bo'lmanglar. O'zlari yoshgina ko'rinar ekanlar, lekin necha yoshda ekanlar qiziqayotgan bo'lsalaringiz kerak. O'zim 35 ga kirdim. Institutda o'qigan davrlarimizda 2004-2008 yilda Xudo rahmatli Obid Asomov, Hojiboy Tojiboyev, Mirzabek Xolmedov, Boyir Xolmirzayevlardan biz tahsil olganmiz, Turg'un Azizovlardan, katta-katta buyuk insonlardan biz ta'lim tarbiya olib tahsil olganmiz. Mana shu yerdagi musiqa maktabidagi bolajonlarga ham ilohim nasib qilsin deyman, Toshkentga borib O'zbekiston davlat san'at institutiga, O'zbekiston davlat konservatoriyalariga va O'zbekiston rassomchilik institutlariga borib o'qishni nasib qilsin deyman hammalaringizga. Endi agar teatr haqida ozgina ma'lumot berib o'tib ketay, viloyat Qo'g'irchoq teatrida oliy toifali aktyor bo'lib ishlayman 12 yildan beri. Teatrimiz Yoshlar markazining orqasida joylashgan, Alisher Navoiy ko'chasida joylashgan. Bizi teatrimiz respublikada birinchi o'rinda turadi. Qaysi ma'noda? 22 yildan beri har 2 yilda O'zbekiston xalqaro qo'g'irchoq teatrlari o'rtasida festival bo'lib o'tadi. Shu festivalda biz har doim birinchi o'rin va gran-prilarni olib kelganmiz. Shu munosabat bilan 2019 yilda Turkiya davlatida Mersin shahrida 12 davlatlar o'rtasida festival bo'ldi. Ya'ni Turk dunyosi nomli festivalda ham biz faxrli birinchi o'rinni olib keldik O'zbekiston nomidan borib. Endi sizlarga bitta savol bilan murojaat qilaman. Samarqanddagi Registon ansamblini kim qurdirgan? Kim biladi? Registon ansamblini kim qurdirgan? Yalangtush bobomiz qurdirganlar. Men ham yaqingacha to'g'risiga tarixga qiziqaman, lekin men Registon ansamblini Amur Temur bobomiz qurdirganlar deb yurardim. Bibi xonim xotinlariga atab qurdirgan deb yurardim. Aslida unday emas ekan. Men bu savolni berganimdan sabab biz yaqinda Bahodir Yalangtush bobomizni bolalik davridan to o'smirlik davrigacha bo'lgan hayotlarini spektakl qilib olib chiqdik. Xudo xolasa nasib etsa mana shu spektaklimiz ham 2021 yilda Yaponiyaga gastrol safariga Xudo xolasa otlanib turibmiz. Endi ozginagina ma'lumot berib o'tsam, Bahodir Yalangtush o'zi asli qayerli bo'lganlar? Nurotali bo'lganlar. Nurota beyligida beklar oilasida dunyoga keladilar kishi. Va shu bilan birgalikda tahsil olib o'qib yurgan paytlar bolalik davrlarida ularni ustozlari Buxoro amirligiga 3 ustozi 3 shogirdini olib Buxoro amirligiga boradilar. Buxoro amirligiga ketayotgan paytlarida yo'llarida bo'ri chiqadi. Bahodir Yalangtush bobomiz bo'rini o'ldirib, ana shu yerda qahramonlik ko'rsatadilar va bu ma'lumotni Buxoroga yetib borgandan keyin ustozlari amirga aytadi. Shunaqa bo'ldi. Mana shu yigitcha bizni qutqarib qoldi. Deganda Bahodir Yalangtush bobomizga 12 yoshliklarida Bahodir maqomini Buxoro amirligi beradi. Amirlik beradi. Keyin bu kishi 35 yoshda, ya'ni kaminani yoshiga yetganda Samarqandga hokim bo'lib keladilar. Samarqand viloyatining hokimi bo'lib
birinchi o'rinda Ulug'bek madrasasi vayron etilgan bo'ladi. Ulug'bek madrasasini tiklaydilar. Va qarshisidan hozirgi Sherdor madrasasini qurdirib, shimoldan esa Tillakori masjidini qurdiradi. Ana shu davrda Registon ansamblini barpo etish paytida Xitoylar Qozog'istonga hujum qiladi. Xitoylar Qozog'istonga hujum qilib, bo'lgan paytida Bahodir Yalangto'shdan yordam so'rashadi Xitoy, Qozoq xalqi. Borib Bahodir bobomiz, Yalangto'sh bobomiz Qozoq elini Xitoylardan qutqaradi. Xitoylardan qutqarib kelganlardan keyin o'zimizni u paytda Totkent bo'lgan, Toshkent shahri, hozirgi poytaxtimiz Totkent bo'lgan. Shoshkent degani o'zi kechirasiz, Shoshkent bo'lgan. Ana shu Shoshkentga keyin Xitoylar yurish qiladi. Shoshkentga borib ham O'zbekistonni hududini umuman mana shu Xitoylardan himoya qilib kelganlarida Yalangto'sh maqomini oladi. Yalangto'sh maqomini xalq beradi u kishiga. Ya'ni Yalangto'shning ma'nosi shundan iboratki, ko'ksi ochiq. Ko'ksini qalqon qilgan, xalqi uchun, eli uchun ko'ksini qalqon qilgan deb Yalangto'sh maqomini berib va shu bilan birgalikda Sherdor madrasasiga ham xalqni o'zi Bahodir Yalangto'sh bobomizni sherga qiyoslab Sherdor maqomini berishadi. Endi agar mana shunday qiziqarli tarixga nazar soladigan bo'lsak, haqiqatan ham qanchalik tariximiz keng va boy. Biz yana bundan tashqari Bahodir Yalangto'sh bobomizni spektakllardan tashqari Ibn Sino bobomiz haqida ham spektakl tayyorlaganmiz. Ibn Sino bobomizni, Ulug'bek bobomizni bilasizlar, to'g'rimi? Ulug'bek bobomiz kim bo'lganlar? Yulduzlar mulkining sultoni, astronomik va matematik olim bo'lgan. Mana shu bobomizni ham bolalik davrlarini biz spektakl qilib chiqqanmiz. Boya aytganimdek, ana shu Ulug'bek spektakli Turkiyaga borib, faxrli birinchi o'rinni olib kelgan spektakllarimizdan bittasi. Ibn Sino bobomizda tayyorlagan spektaklimiz o'zimizni O'zbekiston o'rtasida mana shu teatrlar o'rtasida bo'ladigan festivalda birinchi o'rinni olgan. Endi nasib Xudo xolisi mana shu Yalangto'sh bobomizning spektakli bilan Yaponiyaga ham safar uyushtirganmiz. Xudo xolisi borib kelamiz. Bizni masalan teatrimizga umuman olganda teatr sohasiga qiziqadigan bolajonlar bo'lsa bemalol savol beringlar va teatrimizga boringlar. Bizni o'sha teatr binomizda spektakllarni tomosha qilishga sizlarni taklif qilaman. Yana biz endi bu yerga hozir mana bir haftadan beri yangi O'zbekiston, yangicha dunyo qarash shiori ostida bo'lib o'tadigan tadbirlarda, mahallalarda bo'layapti bu narsa, ko'pchilik xabardor bo'lsa kerak menimcha. Mana shu tadbirda yuribmiz. Bu tadbirda haqida ham ozgina gapirib o'tsak, haqiqatan ham yuqorida aytganimdek, muhtaram prezidentimiz juda ko'p islohotlar qilyaptilar, juda katta-katta o'zgarishlar bo'layapti, juda katta-katta ishlar bo'layapti. Shu boisdan mana qarang, 2 yil avval men paxtachiga gastrolga kelganmiz. Ya'ni qanday gastrolga? Biz adashmasam shu hokimiyatda atrofida edi, kollej bormidi? Shu atrofda qayerda edi? Kollej bor. Shu kollejga biz konsert dasturi olib kelganmiz. O'sha paytda kelganimizda paxtachini ana shu nimani oldidan hokimiyatni yo'lga kiradigan yo'llar juda rasvo edi. Hozir mana qarang, tekis asfaltlar, ravon ko'chalar bo'lgan. Hokimiyatni binolari unchalik emas edi va shu hokimiyatni qatorida qurilgan juda ko'p binolar juda xarob ahvolda edi. Hozirgi kunga kelib juda katta o'zgarishlar bo'libdi. Shu bilan birgalikda mana shu yil 2020 yilda viloyatimizda Paxtachi tumani paxtada ham, g'allada ham birinchi o'ringa ekan. Biz buni ham eshitib xursand bo'ldik. Hokim bo'yimizni o'zlari mana shu Paxtachi tumanining hokimi qaranglar, paxtani terg'izish uchun 10 ta paxta terish mashinasini olib kelganlar. Lekinda xalqqa murojaat qilib, o'shanga ketadigan xarajat, ya'ni qanchadir summani xalqimning cho'ntagiga kirsin degan ma'noda murojaat qildilar. Xalqni o'zi terib, adashmasam 200 million deyishdiman. Ha, shunaqa ma'lumcha juda katta summani aytishdi. Shu summa ham xalqga kirgan, cho'ntagiga. Undan tashqari 40 tonna yog' tarqatishibdi adashmasam, ikkinchi terimda bo'lgan bu narsalar.
Bularda hamasi mana shu bizni yuqori nimalarda o'tirgan rahbarlarimizdi. Va shu bilan birgalikda mana shu o'zbek xalqini mehnati samarasi bular hamasi. Mana shunday mashaqqatli mehnatlarda mana shunaqangi bir chiroyli osmonim musaffo O'zbekistonda yashayotganimizdan birga nafas olayotganimizdan eng avvalo hammamiz Allohga shukronalar keltiraylik. Karantin va mana bu pandemiya haqiqatan ham juda ko'pchilikni stress holatlariga tushirib qo'ydi. Ko'pchilik yaqinlaridan ajraldi. Lekin mana Xudoga shukr, mana shunday kunlarga yetib ham keldik. Allohga shukr. Ko'rishib, diydorlashib, yonma-yon o'tiramiz. Hattoki uzoqdan salomlashadigan bo'ldik. Assalomu alaykum. Hozir esa Allohga shukr, bag'rimizni ochib, bir-birimizni quchoqlab ko'rishamiz. Buni ham zamirida yana aytaman, muhtaram prezidentimizning mehnatlari katta yotibdi.